Hozir biz qanaqa bo'yin sohasidagi og'riqlardan uy sharoitida xalos bo'lish mumkinligini ko'rsatamiz. Qaysi mashqni qilish kerak? Birinchi bo'lib nimadan boshlaymiz? Birinchi bo'lib bo'yin mushaklarini ozgina qizitib olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun sizlarga oddiy tuyulishi mumkin, lekin oddiy bo'yin mashqlaridan boshlaymiz. Birinchi mashqimiz bo'yin sohasidagi mushaklarni qizitib olish uchun bo'ladi va mashqni bajarishdan oldin bitta narsani eslatib o'taman. Bu mashqni bajarayotganimizda chidamli, yoqimli og'riq bo'lsa davom ettiramiz. Agar chidab bo'lmas va kuchli og'riqlar bo'lsa, bu mashqni to'xtatamiz. Hozir birinchi mashqimizda boshni oldinga va orqaga harakatlantiramiz. Mana doktorimiz ko'rsatayotgandek sekin harakat qilishimiz kerak. Nega? Har bitta qimirlayotgan bizni bo'yinimizni harakat keltirayotgan mushakni sezishimiz kerak, nagruzkasini. Mana qilib tez bajarmaysizlar, bitta ko'rsatib bering. Mana tez bajarmaysizlar, unda mushakni sezmaysizlar. Tez bajarmaymiz. Sekin asta mushaklarga sezgan holda, ularning nagruzkasini sezgan holda bajaramiz. Ikkinchi mashq bo'lsa, o'ngga va chapga harakatlantiramiz bo'ynimizni. Mana mushaklari naprigatsiya qilyapti, bularni ko'rayotgan bo'lsanglar. Tez bajarmaymiz, buni ham bitta ko'rsin. Mana shunaqa tez harakat qildirmaymiz. Bu birinchi mashqimiz. Buni bir 2-3 daqiqa qilib olamiz, keyin ikkinchi mashqqa o'tamiz. Hozir endi ikkinchi mashqimiz trapetsividniy mishsa va mishsa podnimash lopatkaga urg'u berilgan bo'ladi. Mishsa podnimash lopatkadan boshlaymiz. Uni funksiyalari nima? Lopatkani ko'tarish hamda bo'yinni mana bunaqa yonga harakatlantirishimizga javob beradi u mushak. Ko'pchilikda o'sha mana bunaqa yonga qilsa og'riqlar paydo bo'ladi. U sohaga, u mushakka ishlash uchun nimadan boshlashimiz kerak? Odatda bundoq kelib ulangan bo'ladi. Mana lopatkani qattiq joyini topamiz va o'sha bo'ylab yuramiz. Yurayotganimizda mana bemor mana shu yerda og'riq sezsa, mana shu yerda og'riq sezyapti. Og'riq bormi? Og'riq bor. Mana shu og'riq sezgan joyimizga hozir koptok, tennis koptok yordamida qanaqa qilib miya pressura qilishni o'rgatamiz. Mana mashqni boshlashdan oldin yana bitta tushuntirib o'taman. Topishni mana lopatkani qattiqroq joyini topdik. Shu bo'ylab yuramiz. Bitta nuqtada og'riq bo'ladi. Og'riq bormi? Bor. Og'riq bor. O'sha joyga koptok, tennis koptogini qo'yamizda yotamiz. Mana ko'ryapsizlar, bo'tga bosim bo'lyapti. Og'riq chidamli, yoqimli og'riq bo'lishi kerak. Yoki misol uchun bosganingizda og'riq sezdingiz-ku, koptokka yotganingizda og'riq sezmayapsiz. Demak, koptok siljib ketgan bo'ladi, boshqa nuqtaga qo'yib qo'ygan bo'lasiz. To'g'rilab joyini topib qo'yish kerak. 2-3 daqiqa yotgandan keyin boyiga kuchli og'rig'ingiz tarqalib boshlaydi. U tarqalgandan keyin biz bo'tga yana qo'shimcha bosim qilishimiz kerak. Buning uchun oyoq uchiga turamiz. Mana doktorimiz ko'rsatganda mana oyoq uchiga turib qo'shimcha bosim yaratamiz bo'tda. Bu miya pressurani yanada kuchaytiradi mana. Endi bunaqa qildik. Boyiga tarqalgan og'rig'imiz undan-da yaxshi tarqaldi. Og'riqlarimiz kamaydi. Endi biza ko'proq chap taraf o'ziga bosim beramiz oyoq uchiga turib. Mana shu mashqlarning hammasini 2-3 daqiqadan qaytaramiz. Prosta yotdik, keyin ikkita oyoqlar berdik, keyin chap taraf o'ziga ko'proq bosim berdik. Har bittasini 2-3 daqiqadan takrorlaymiz. Endi trapetsividniy mishsa bilan ishlaymiz. Trapetsividniyning spazmi qaysi sohaga og'riq beradi? Ko'proq u mana shu bo'yin bo'ylab bosh yon qismiga og'riq beradi hamda bo'yin harakatining cheklanishiga olib keladi. Bu trapetsividniy mishsaning spazmiga nimalar olib keladi? Bo'yin grijalari olib keladi, bo'yin sohasini shamollatib qo'yish olib keladi. Qanaqadir kichik travmalar bo'tdagi mushak spazm bo'lib qolishiga olib keladi. Endi bo'tga ishlash uchun mana shu yelka bo'g'imining ustidagi chiziqdan yuramizda, unaqa bosib yuramiz. Og'riqni topamiz. Og'riq bormi? Bor. Og'riq topdik, koptokka qo'yamiz. Xuddi shunaqa qilib yotamiz. Trapetsividniy mishsaga koptok qo'yayotganda koptok qochib ketmasligi uchun qo'l bilan yordam beramiz. Xuddi shunaqa bo'tda yana bosim yaratamiz. Bosim yaratdik. Endi mana shu trapetsividniy mishsadagi og'riq trigger nuqtani spazmni olish uchun, yanada ko'proq bosim berish uchun chap tarafga ko'proq o'zimizni tashlab bosim beramiz. Bitta ko'rsatib bering.
birinchi mashqimizda bo'yin sohasidagi mushaklarni yaxshilab qizitib oldik. Ikkinchi mashqimizda bo'yin sohasidagi mushaklardagi spazmlarni oldik. Endi uchinchi mashqimiz bo'yin sohasiga nagruzka qilib, o'sha yerdagi mushaklarni baquvvatlashtirish, o'tdagi qon aylanishini yaxshilash maqsadida qilamiz. Bu mashqni bajarish uchun bizga oddiy sochiq kerak bo'ladi. Mana doktorimiz hozir ko'rsatib beradi. Sochiqni oldik. Ko'ryapsizlar, mana tarang qilib ushab turibdilar. Bo'sh qilib ushashdan foyda yo'q. Endi mashq jarayonini ko'rsatib beramiz sizlarga. Turdik. Boshni orqaga va oldinga qilamiz. Bizda sochiq bilan qo'shimcha nagruzka tushiryapmiz bo'yin mushaklariga. Bu ularni baquvvatlashiga olib keladi. Ular baquvvat bo'lsa, qon aylanishi ham yaxshilashadi. Bu o'z vaqtida bo'yin sohasidagi grija, protruziya, osteoxondrozlarga yaxshi davo bo'ladi. Davomiy qilish kerak bu narsani. Chidamli, yoqimli og'riqlarda qilamiz. Kuchli, ichida bo'lmas og'riqlarda bu mashqni qilmaymiz. Shu tariqa bu mashqimizni kuniga 2-3 daqiqadan 3-4 martagacha ham takrorlashingiz mumkin. Bu mashqlarimiz sizlar uchun foydali bo'ldi deb o'ylaymiz. Bularni muntazam takrorlash kerak. Ya'ni natijaga erishguncha o'sha og'riqlaringiz ketib, sog'lomlashguningizcha qaytarish kerak bo'ladi. O'ylaymanki bu video sizlarga foydali bo'ldi. Bu videoni o'zingizlarning yaqinlaringizga, ushbu shikoyatlari bor yaqinlaringizga tarqatib qo'yishingiz mumkin. Sizlar bilan Eldor Nevrodok bo'ldi.